o'ziga ishonchi past ayollar, qizlarda ko'pincha shunaqa narsalarga moyillik kuchli bo'ladi. Oila qurganingizdan keyin orada 2 yil ajrashib, keyin yana qayta turmush qurgansiz, to'g'rimi? Shunaqa bo'lgan. Men именно hayotim turmush o'rtog'im bilan qachon yaxshilanishni boshlagan bilasizmi? Boshqa bir insonlarni eri bilan o'zimni erimni solishtirishni to'xtatganimdan keyin. Qo'polroq qilib aytganda, yerdagi er-xotinning munosabatlari bilan shahardagi er-xotin munosabatlari ham farq qiladi-da. Misol uchun men o'zimni oilamda shunaqa bo'lganda, sen men bu ishni qilishing kerak, bo'lmasa sen qaynonangga yoqmaysan yoki eringga yoqmaysan, уже сразу kelinlikka tayyorgarlik-da. Ya'ni oilada ham balki muammolar asosan shuni kelib chiqar. Ya'ni yoki xotin yoki er materialist bo'lganligi uchun. U xuddiki mana turmush o'rtoq talaysiz-ku. Bilmayman qatti yoqdi, masalan ko'zimi, qoshimi bilmayman, lekin tiq ketdi deysiz-ku. Qaltirab 25 dollarga bitta kurs sotib olganman. Qaltirab shunaqa qaltiraganman, chunki oyligim 1 million edi. Buni ham 25 dollarni bermoqchiman o'sha paytda. Men o'ylagandim, o'zimcha u paytda 2 yil o'tirdim. Baribir turmush o'rtog'im meni sog'indi, men ham sog'indim. Aqlimiz kirib qoldi deb o'ylagandim. Endi zo'r bo'lib ketadi. Men palonchi yili 3 ta bolam bilan qattiq sovuqda, qish edi, qor yog'ayotgan paytda erim uydan haydab yorgandi. Qatga borarimni bilmasdan bolalarimga men bu ustimdagi narsani yechib kiygizib qo'yganman deb. Biz suhbatni o'zi boshlab yubordik, sizlar hayron qolgandirsizlar. Nima bo'lyapti bu yerda deb. Bizda bugun bir qiziq bir mehmon, Shodmoynoy Yusupova. Hozir asosan o'sha psixologiya bilan shug'ullanadi, o'qiydilar, lekin arxitektura bilan ham shug'ullanadilar. Adashmasam, kompaniyasi bor-da, o'zingizda. Projektni firma. Qiziq mehmon, chunki hamma soha bo'yicha, hamma sohadan o'zroq umuman olganda, hozir boya aytganlardek pedagogikada o'qiganlar aslida. Vot, menimcha o'rganish kerak, qo'rqmasdan sohadan sohaga o'tishdi. To'g'risi, zona komfortga qo'shib qolmasdan. 90-chi yillarda tug'ilganlar uchun normal holat o'zi. Ko'pchiligi bitta yo'nalishda o'qiydi, boshqa ishda ishlaydi. 92. 90-chi yillar deganda o'sha. Ha, to'g'ri. Bizada salgina boshqacharoq. Bizda ham masalan ozgina o'zgargan 2000 plusda. 90-larda ko'pda masalan nimadir yo'nalishda o'qigan, keyin o'zgartirgan yoki ikkinchi mutaxassis qilgan yoki boshqa ish qiladi yoki boshqa biznes qiladi. U bizga qo'rqib o'tiramiz, ha. Ha, shunaqaroq. Chunki ozgina vaqt bor-da sizlarga. Yana 1-2 yil o'tgandan keyin umuman fikringiz boshqacha bo'ladi o'zingiz haqingizda. Sekingina patsallar chiqib ketdilar. Aytib berdim. Hozir salovliroq gaplashgan mavzuyimizda keyinchalik umuman mana shu keyinchalik faqat shu psixologiya bo'yicha ketishga уже qaror qilgansiz yo hammasini birdan olib ketmoqchimiz? Hozir endi har bir narsaga aniq javob bo'lmaydi. Hozir men o'ylashim mumkin, keyinchalik men psixologiyani olib ketaman, hozir menga yoqyapti deyishim mumkin. Lekin уже oradan 6 oy o'tadimi yoki 1 yil o'tadimi, men qarashlarim o'zgarib qolishi mumkin. Aytmoqchimanki, o'tgan yilgi fikrim bu yilgi nimaga to'g'ri kelmaydi. Da, shunaqa odamni o'zini baribir xohishlari bo'ladi-ku. Nimaga so'rayman? Men uchun shim qiyin birdaniga umuman bir-biridan sal uzoqroq bo'lgan ikkita soha bo'yicha ketish, ya'ni arxitektura bilan kompaniya bo'lib turib, yana tam psixologiya bo'yicha yana o'qishga harakat qilib ketish men uchun sal tushunarli situatsiya prosta. Qanaqa deb tushuntirsam sizga? Insonni o'zi qalbi maza qiladigan kasbi bo'ladi. Misol uchun pul topadigan kasbi bo'ladi deng. Men psixologiya sohasiga pul topish uchun yoki qanaqadir bir mablag' yig'ib, nima mashhur bo'lish uchun qadam bosgim yo'q. Eng birinchi maqsadim o'zimda o'zgarish bo'lganmi? Bitta narsa qiziqtiradi-da. Hozir shunaqa o'zgarish bo'ldi, lekin dalshi davom ettirsam, o'qisam qanaqa zo'r o'zgarish bo'lar ekan degan. Shu narsa qiziqtiradi meni. Iman o'rganganim sari kichkinagina auditoriya ham bo'lsa ham ular bilishadi-da men ko'p o'qishimni. Davayte bizaga ham o'rgating deganda, mana buni o'rgandim, men buni o'rgandim, masalan, bugun o'rgandim. Qarang, lekin bitta moment bor. Men kelishingizdan oldin qaysidir
psixologiya haqida gap ketganda, psixolog bilan gaplashamiz degandim, keyin menga aytdi, ya'ni siz universitetda o'qishingizda, keyin men o'ylanib qoldim, i momentda сразу orqasidan aytdi, shu uchun ham meni psixolog deyishmasin, chunki men psixologiyada o'qiyapman degan gapni aytdi. I men zavodchini hurmatim paydo bo'ldi. Nimaga? Chunki universitetda oliy ma'lumotli bo'lmasdan yoki qanaqadir litsenziyaga ega bo'lmasdan siz o'zingizni psixolog demayapsiz, ya'ni kamida bu narsani tushunyapsiz-da, bu narsa noto'g'riligini tushunyapsiz. Ko'pchilik masalan hozir tiqilib ketganda, ya'ni psixologiya bo'yicha 2 oylik kurs o'qiydi, ingliz tilida yoki rus tilida yoki Del Carnegie'ni o'qiydi, bo'ldi u dam. Nima deydi? Hamma narsa bo'yicha psixolog. Mana shunaqalar ko'payib ketganda, davlat litsenziya, litsenziyani nima qilib talab qo'yibdi-ku hozir. U trening o'tishga, agar trening o'tsa, hozir prosta bizda case bo'lgandi-da, auditoriya biladi, yugurib kelgandi bizda istrichni bo'lib, juda radikal bo'lib kelgandi bitta qizni auditoriyasi. Gap bilan yedirishni o'rgataman, 7-19 kunda qaytarishni o'rgataman degan narsalar qilgandi. И shu iloji bormi o'zi? Shu iloji bormi, birinchidan. Ikkinchidan, ular kelib xullas iserga qilib tushadi, sizlar tushunmaysizlar bu psixologiya ubu deb. Ya'ni siz ham kirib kelayotgan vaqtingiz umuman psixologiyaga nimaga shu mana shunaqa narsalarga ko'proq e'tibor berishni boshlagandingiz, nima deb o'ylaysiz umuman shunaqa situatsiyaga? Bitta narsani aytmoqchimanda, men kirib kelishni boshlaganimda o'zi hayotimda ag'dar-to'ndar situatsiya bo'lyapti. Lekin o'shanda ham men tanlashni bilganman-da, kimmidir yoki qanaqadir kitobni. Ongli ravishda. Qanaqa sohada bo'lmang, ozgina bo'lsa ham bizda ilm bo'lishi kerak-da. Misol uchun doktorga bormoqchi bo'lsak ham, o'sha shifokorlik bo'yicha ozgina tushunchamiz bo'lishi kerak. To'g'ri, terapevt nimani davolaydi, onkolog nimani davolaydi bilish kerak. Tim bo'lsa, men pedagogika sohasida 4 yil o'qiganman, psixologiya bizga o'tgan, lekin u paytda prosta fan sifatida o'tib ketganman. O'quvchi psixologiya sifatida qanaqadir o'tiladi, to'g'rimi? Ha, o'qituvchi bo'lgandan keyin psixologiya fani baribir bizga o'tiladi. Lekin mohiyatini tushunmaganman, lekin o'sha hayotimda nimadirlar sodir bo'lib yotibdi. Shota bitta narsa noto'g'ri ketayotganini tushunganman-da. O'sha paytda keyin ustoz qidirishi yoki kitob qidirishi boshlaganman. O'shanda ham ajrata olganman demoqchiman. To'g'ri kelgan narsaga yopishib ketmaslik kerak-da. Endi u hozir ko'p, rostdan ham ko'p shunaqa hozirgacha o'qiyman, lekin menimcha u auditoriyani tutib turish bo'lsa kerak deb o'ylayman, unaqa nom berish. Mani fikrim shu. Endi o'sha yoshdagi, ya'ni примерно nima desam, bivshida birinchidan qaytarish kerak emasligini tushunib yetmagan hali, и 19 kunda там qaytarish uchun nimadir o'rganish kerak emasligini tushunuvchi yoshga yetmagan qizlar uchun-da, xullas, to'g'rimi? Ha, keyin u unaqa yoshda bo'lishi ham mumkin, eng yomoni katta yoshlarda ham kuzatiladi. U nima bilan bog'liq bilasizmi? O'ziga ishonchi kamligidan. Erni sovuq qilish oldindan bo'lganmizda. O'ziga ishonchi past ayollar, qizlarda ko'pincha shunaqa narsalarga moyillik kuchli bo'ladi. Men juda ham ko'p sinaganman, o'zim tajribamda ko'rganman. Chunki o'z qilmaganmisiz? A? O'z qilmaganmisiz? Yo'q. Uni ham sizga tushuntirib beraman. Hali qanaqa u 2 yildan keyin unaqa. Hammaning savoli shuda, qanaqa qilib 2 yil o'tirib, keyin yana o'zingni ering bilan turmush qurish mumkin, yashab ketish mumkin. Na, anaqa aytmay ketdik. Siz oila qurganingizdan keyin orada 2 yil ajrashib, keyin yana qayta turmush qurgansiz, to'g'rimi? Shunaqa bo'lgan. Prosta auditoriya tushunish uchun-da boshda aytmadik-da. Ha. Tepada o'zimiz gaplashdik, bu yerda aytganimiz yo'q. Ha, shu. Aytmoqchimanki, ketgan odamni qaytaraman deyishlik bu o'ziga ishonchsizlik. Ketdimi, уже u sendan voz kechgan. Tim bo'li isterika va baqir chaqir bilan bo'lish kerak emas bu. Конечно. Ya'ni xasiyabi sal vaqt o'tish kerak-da, ham o'ziga kelgandan keyin sovuq kelligi bitta o'ylab ko'rish kerak. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa ha, o'zi hamma qaror sizga aytsam
emotsionalni bamba pikka chiqib turgan paytingizda qaror qabul qilinsa, u hissiyotlar bilan qaror qabul qilgan bo'lasiz, aql bilan emas. To'g'ri. Endi qarang, men shu yerda bilmadim qanaqa reaksiya qilasiz bu gapimga. Atashayotgan bo'lishi mumkin. Agar qizlar ko'rayotgan bo'lsa, tosh otib tashlamanglar. Xo'p. Nimaga munosabatlarda deylik qizlarda shunaqa narsa ko'riladiki, masalan, hammasi tekis ketyapti, stabil, hammasi joyida-da. Nimaga qanaqadir bir skachok kerak? Nimaga urushkisi kelib qoladi? Chunki qanaqadir momentda nimaga elementar narsalardan ham o'ylaviy situatsiyalarda ham qanaqadir ororada men eshitib qolaman. Endi detallarini bilmayman, hamma situatsiyani o'z situatsiyasi bo'ladi. Prosta tam qanaqadir har xil situatsiyalarda bo'ladi. I tim bo'yli uylangan odamlar bir-birini juda yaxshi tushunishiga e'tibor berganman. Men tushunmayman ularni. Men prosta munosabatdagilarni tushunaman. Men o'ylayman, uni prosta 10x o'yladi. Prosta nimadir ketib turgan vaqti janjallashib kelib qoladi qizlarni. Yo, men noto'g'ri tushunayman. Tagoy qiz bolaga savolni berish juda nima yo'q? Yo'q, bo'ladi, bo'ladi va o'zimda ham kuzatiladi u narsa. To'g'ri savol berdingiz. Lekin men hozirgi aytadigan fikrim bu mani subyektiv qarashim, o'zimni shaxsiy fikrim. Bu fikrim hamma qizlarga ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Aytmoqchimanki, shunaqa ayollar bor, oilada ham yoki bo'lmasa hali turmush qurmagan bo'lsa ham o'sha gaplashadigan yigitimi kimidir bilan urushadigan bo'lsa, umuman boshqa sababdan to'g'ri ma'noda urushishi mumkin. Lekin shunaqa ayol qizlarimiz bor, solishtirishadi. Erkaklar. Boshqa bir erkak bilan o'zini xonasida kimdir bilan yoki dugonasini eri bilan. Da. Opasini eri bilan. Masalan uchun dugonasini eri bilan именно shu ichki solishtirish boshlandimi, avtomatik tarzda urushkisi kelib qoladi. Xuddiki uni ko'ziga eri bitta qo'lidan hech nima kelmaydigan insondek ko'rinib qoladi. Bu solishtirishdan kelib chiqadi ko'pincha. Lekin qarang, bu narsa erkaklarda ham ishlaydi-ku. Ya'ni hamma solishtiradi. Lekin shu noto'g'ri-da. Masalan uchun siz kimnidir tanladingiz. Kimgadir uylandingiz. Uje solishtirishni boshladingiz. Bu degani orqaga ketdingiz. Na. Lekin solishtirish jarayonini to'xtatib bo'lmaydi. Ya'ni nimani to'xtatish mumkin, nimani ustida ishlash mumkin? Solishtirib qanaqadir harakat qilmaslikka olib keltirish mumkin. Ya'ni solishtirib janjallashma, solishtir menga solishtirding, janjallashma. Urushma, tashab ketma, ajrashib ketma. Shuni ustida ishlash mumkindir balki. No, kimdidir bilan sizni o'zingizni juftingizni solishtirishni menimcha to'xtatib bo'lmasa kerak. Sizga aytaymi? Men именно hayotim turmush o'rtog'im bilan qachon yaxshilanishni boshlagan bilasizmi? Boshqa bir insonlarni eri bilan o'zimni erimni solishtirishni to'xtatganimdan keyin. Shungacha faqat urushganman. Lekin uni ularga aytmaganman. Bu bunaqa, siz unaqa deb aytmaganman. Odam bilmagan ham u. Bilmagan ham. Tushunmaydi-da. Turmush o'rtog'im tushunmaydi. Vot nima uchun, boyki savolim. Ya'ni bizani xayolimizda как будто bu o'zidan o'zi takoy skachok bo'lib ketganda, hatto o'zi oldindan yig'ilib kelgan narsa bo'ladi. Yig'ilib kelgan narsa. Aytsa bo'lmaydimi bittada? Joyda. O'zi er-xotin zo'r munosabat qurish uchun ochiq bo'lish kerak-da. Ochiq munosabatlarda bo'lish kerak. Bir-biriga nima yoqadi, nima yoqmaydi bilish kerak. Siz hozir aytayotgan narsa munosabatlarga ham to'g'ri keladimi? Ya'ni to'ygacha bo'lgan, prosta men uylamaganman-da. Albatta. Siz bitta insonni tanladingizmi, qaror qildingizmi? Uni kamchiligi bilan birga qabul qilishingiz kerak. Uje men bunaqa-da. Bitta tayyor haykalni uje siz pichoq bilan qirishni boshlagandek bo'lasiz, solishtirsangiz. Qirursangiz uni, qirursangiz oxirida nima qoladi undan? U yo to'kilib tushadi yoki sinadi u. Bitta savolni berishimiz kerak-da, nima uchun menda shunaqa inson yonimda? Nimaga? Men shunaqa qilishni boshlaganman-da. Sekin-sekin
munosabatlarimiz yaxshilanishni boshlagan. Именно shu solishtirish to'xtatganimdan keyin endi bu situatsiya mani situatsiya. Boshqa ayollarnikida qanaqa uni har biri bilan alohida ishlash kerak. O'shanda tushunib yetib topib olish mumkin. Boya aytdingiz-ku, masalan, o'ziga ishonchi past bo'lgan ayollar qizlar. Masalan, o'ziga ishonchi past bo'lgan bu emcha qiz ayollarda anaqasi ulushi juda katta bo'lsa kerak. Bizda to'g'rimi? Ulushi deganingiz, ulushi deganingiz nima? O'ziga nisbatan ishonchi yuqori, nima deydi, samostoyatelni o'zini o'zi yeplaydigan, karyera qilaman, bla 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 shunaqa qizlar bo'ladi-ku. Ular kamda masalan? Men o'ylayman, juda bir kam koeffitsiyent 100% bo'lsa, maksimal 10%dir. Endi taxminan. Endi balkim sizni hayotingizda shunaqalar uchragandi, lekin meni qurgimda o'zini ustida ishlab karyera qilgan qizlar juda ham ko'pda. Qarang, o'zingizni men atrofimdagi odamlar butun O'zbekiston uchun reprezentativ bo'la olmaydi, okay? Shunaqa demoqchiman. Yo, lekin men Akbarni gapiga qaysi ma'noda qo'shlaman, chunki Toshkentdan kelib chiqib qolmaylikda faqat. Ha. Biz uchalamiz ham uchta hududdamiz misol uchun-da. Ha. Hammamiz qishloqda, viloyatda ahvol qandayligini, u yerdagi primerni bilamiz. U yerdagi masalan, qo'polroq qilib aytganda, u yerdagi er-xotinni munosabatlari bilan shahardagi er-xotin munosabatlari ham farq qiladi-da. To'g'ri. Endi qaysidir ma'noda gapingiz to'g'ri. Rostdan ham bizada qanaqa shaxsan men o'zim ham qanaqa katta bo'lganman oilamda. Sen bana bu işi kılmasın, senin arkanda tepi varışadı. Ha, avukat bir şey kılmasın mı miydi? Ha, ben oylumdan cüde kop kılmasın. Cüde kop da, bize de, uşu bize ne, tuhulgen zahatımız, öyle getirirleşi başlaşadı. Korkazışı başlaşadı. Endi bilmiyim mi? Halkınak kelin bulasın. Ha, endi bilmiyim mi? Hemen yaşına kabuğa basın. 5 yaşlı kızı kelin salam kılışı örgatadı. Ha, şahsan, ben de şuna kabuğa. Etmek için ki, eğer de bize kız bolani hayotni o'ziga tayyorlashni boshlasak, masalan, ishing bo'lishi kerak, o'zingni sevimli kasbing bo'lishi kerak, o'zingni puling bo'lishi kerak, masalan, dunyo qarashing keyin bo'lishi kerak deb o'shanaqa yo'naltirsak, menimcha yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylayman, yana bilmadim. Misol uchun men o'zimning oilamda shunaqa bo'lganda, "Sen men bu ishni qilishing kerak, bo'lmasa sen qaynonangga yoqmaysan yoki eringga yoqmaysan, уже сразу kelinlikka tayyorgarlikda." Bizda от крайности до крайности дейді-гу, яғни бу чеккадан бу чеккеге юриш. Мен шу нәрсе, ғойавий жиҳатдан мен шу нәрсеге жуда берилуучан одамлармиз. Нимага? Мисол учун, шунақа одамлар бор ва улар кўп, дейлик, масалан, Instagramда мен тасаввур қилган экан, Reels қўйганмизда, сиз қанақадир гапни айтганингизда, оилавий муносабатлар ҳақида. Одамлар чиқатда айтади, "Э, дейди, аёл киши уйда ўтириш керак эди, мана гаплашяпсизлар сизлар, там, аёл киши унақа, кар, аёл кишининг ҳуқуқи йўқ", деб билувчилар бор. Yana bittasi, masalan, deylik, chiqadi, aytadi, masalan, feminist bo'lishi mumkin, i feminist ham radikal feminist bo'ladi-da. Hozir nima demoqchiman? Bizlarning odamlar nimagadir reaksiya bildirguncha radikal reaksiya bildiradi har doim. Juda qarama-qarshi qo'yilib ko'pda. Men prosta hozir siz aytayotgan narsalarni deylik, qanaqadir omma ko'rganda qanaqa reaksiya bildirgan bo'lar deb o'yladim-da. Radikal reaksiya bildirishadi-da, masalan, psixologiyaga nisbatan ham ayol kishini deylik, masalan, kelinlikka tayyorlash kerak emas bolalikdan degan gapni aytsang, radikal bildiradi. И при том, что феминистлар ham radikalda. Ularga qo'yib bersang, erkaklar yo'q qolsa. Radikallar u juda ultra radikallarda. Hozir bitta narsani aytmoqchimanda, 1-2 yil oldin bitta fikr yurardi-da. Shu psixologiyada o'qiydigan yana boshqa bir ikkita guruhimizga qo'shilganda bitta fikr ko'p qaytarlardi. O'zbekistonda aholisining juda katta qismi psixologga muhtoj, psixolog terapiyasiga muhtoj degan narsani aytishardi. Qanchalik to'g'riman shu? Chunki masalan, ko'rsangiz, u kuni ham kimdir yozdi, bitta relakant kelgan ekan. Men shu MDHni ichida aylanib yurdim, markaziy Osiyoda ichida aylanib yurdim. Eng kam kuladigan odamlar eng kam kuladigan joy O'zbekistonga Toshkent ekan dedi-da. Odamlar eng kam kular ekan. Boshqa joyga qaraganda. Endi hozir bu savolingiz, keling buni mamnaqa qilib olamiz. O'zbekiston demaymiz-a-de, umuman insoniyatga psixologiya qanchalik kerak? O'zi bu savolni o'zi psixologiya nima uchun kerak o'zi? Ha. Birinchi savol. Salgina noto'g'ri savolmi deyman-de, chunki qarang,
o'qituvchi yoki shifokor nimaga kerak degandek gapdi. Chunki bu fan-ku. Fan sifatida baribir kiritilgan. O'zidan o'zi hech kim kiritmaydi deb uni fan sifatida. Endi hayotga shuni shunaqa bitta qaraydigan bo'lsak, har bitta kasbni ichida ham mundayrog'i, undayrog'i bor, to'g'rimi? To'g'ri. Mana prosta hozir mana shu ijtimoiy tarmoqlarda psixologiya juda ham rivojlanib ketyapti-da. Nima demoqchiligim tushundingizmi? Tushundim. I odamlarda bizanikilar psixologga bormaslik, psixolog ko'p-ku, lekin odamlar bar psixologga muhtoj i ko'pchilik bormaydi, toki borishdan qo'rqadi. Noto'g'ri. Psixolog ko'p emas, yaxshi psixolog. Ko'p emas. A. Ko'p emas. A, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarga chiqib gapirayotganlar nimalar ko'p, ya'ni kvalifitsirovanni psixolog sharlatan. Balkim ko'pdir, lekin ular hattoki Instagramga ham chiqmagan bo'lishi mumkin. Bizni tanimasligimiz mumkin. Balkim bordir. No, в любом случае, har qanday holatda ham psixologga bormaslikda men odamlarda materializm bizda ko'pligi yo'yaman. Ya'ni bizda jamiyatda materialistlik juda yuqori, ya'ni siz deylik, meni kayfiyatim yo'q deysiz, sizni nimadir ishingizni effektivroq qilolmasligingizga olib kelishini tushunmaydi. Aslan, ko'p joylarda rahbarlar bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Ya'ni resursi deydi, kulishadi-ku. Bu agar tam kulgu bilan, lekin real olib qaraganda real ishlaydigan narsada, ya'ni siz bugun emotsional holatingiz shunaqa bo'lishi mumkinki, 100%li deylik ish effektivligini 20% qilishingiz mumkin i prosta tikka qo'yib qo'ygan bo'ladi, qizig'i yo'q bo'ladi. Siz bunaqaligingizga, ya'ni materialist kuchli. Ya'ni oilada ham balki muammolar asosan shundan kelib chiqar. Ya'ni yoki xotin yoki er materialist bo'lganligi uchun. Mana bitta narsa bor-da, anaqa mafiozni kinolarda, seriallarda ko'rsangiz, agar mafiyani boshlig'i yoki o'shani bironta a'zosi psixologga borsa, kuchsiz odam deb qaraladi-da. Kuchsiz yoki jinni ishonchi pasayadi-da. Bizda ham shunaqa narsa bor, bilasizmi? Psixologga borsangiz, eskidan bo'lgan, masalan, bu yo jinni, yo bir narsa, yo kuchsiz, yo irodasiz, yo bir narsaga chiqariladi-da. Boyagi savolga javob bermadik. Odam nimaga psixologga borish kerak? O'zi ham naqa qilib javob beraman sizga. O'zi kim borishi kerak psixologga? Okay. Qarang. Hamma 100% borish shart emas. Shunaqa insonlar bor, o'ziga o'zi psixolog. O'zida nima jarayon ketayotganini 100% yaxshi biladi. Ular muhtoj emas. Mana ular muhtoj emas. Men psixoterapevtga muhtojman. Ular hozir kelsin. Yo, uni kelsin. Qarang. Kimlar borish kerak deb o'ylayman? Yillar mobaynida bitta muammoga aralashib yursiz. Tushunyapsizmi? Umuman ketmayapti o'sha muammo sizdan. O'zingiz yecha olmayapsiz shuni. O'shanda borishingiz mumkin. Unda ham psixolog nima qiladi? Yaxshi psixolog bo'ladigan bo'lsa, sizga maslahat bermaydi, sizga yo'nalish beradi. 3 xil yo'nalish beradi. Tanlov har doim o'zimizning qo'limizda. Chunki shunaqa insonlar bor, keladi, bugun muammosi bo'ladi, ertaga chiqib ketadi, o'zi yecha olaydi. Kimdirlar yillar mobaynida yecha olmasdan yuradi. O'shalar borish kerak. Biz psixologga borganmisiz? O'zimmi? O'zim bir marta konsultatsiya olganman. Nima bo'ladi taxminan? Bir marta ham olmaganman. Borishni ham xohlamaganman. Taxminan qanaqa jarayon bo'ladi? Borasiz, o'zi yozilasiz, pulni to'laysiz, keyin. O'zi nima bo'ladi? Ichkarida savol bo'lsa, nega tushunmayotgan bo'lsangiz, nega bo'yapti shu narsa? Chunki qaraysiz, tanangizga, o'zingizga, ruhiyatingizga qaraysiz, ne to narsa bor. Javobini bilmayapsiz. Yaxshi bitta psixolog topasiz va undan so'raysiz, nega bo'yapti menni? Sizga qoniqarli javob keladigan bo'lsa, sizning holatingiz yaxshilanadi, o'sha zahotini o'zida. Nega degan savolingizga javob topa olsangiz. Agarda yana tanangizda, miyingizda nega degan savol qolib ketsa, yana o'sha yuraverasiz o'sha muammo bilan. Jarayon oddiy bo'ladi, oddiy suhbat bo'ladi. Prosta siz nega degan savolingizga javob topasiz. O'shanaqa holatlar bo'lganmi sizlarda? Psixologga masalan nima savolni berish kerak, mana bermaslik qaysi mavzuni aytish kerak yoki qaysi mavzuni aytmaslik kerak, mana mashaq chegara ham bormi?
psixolog o'zining ichki siri bo'ladi, xohlagan gapini. Yo'q, psixolog ichki sirni aytmayman mana. Masalan, qo'ling singan bo'lsa, og'riyotgan bo'lsa borib psixologga bormaysan-ku, bundan endi juda qo'polroq u, o'sha ichida masalan. Ruhiyat ichida ham qaysidir narsasi psixologga aytiladi yoki aytilmaydi, shunaqa narsa bormi yo'qmi yoki chegara yo'qmi? Xohlagan narsani gaplashish mumkin. Mana qanday o'zi psixologga borishingizdan oldin unga 100% ishonishingiz kerak. Agarda siz unga borganingizdan keyin holatingizni to'liq aytmasdan, men buni men aytmasligim kerak, chiqib ketadi u yoqda, bu yoqda deb yashirib, faqat atrofida aylanib yursangiz, savolingiz unda xuddi shunga o'xshash javobni olasiz. Ha, raz bordingmi? Da, hamma narsani aytish kerak. Nima qiynayapti? Aytishingiz kerak. Даже вот ba'zi narsalar bo'ladi-ku, odam o'ziga o'zi tanogisi ham kelmaydi. Masalan, kamchilik bo'ladi, tanogisi ham kelmaydi odam o'ziga o'zi. E, psixolog shunaqa odamki, asurdaj qilmaydi-da, ya'ni nima deydi? Ha, shunaqa odam topib olish kerak-da. Sizni qanaqa holatda turgan bo'lsangiz ham qabul qila oladi. Men amnaqaman desang, misol uchun menga, ama ahmoqsan-da, shuning uchun shunaqa qilsan deyish mumkin. Psixolog unaqa deyish kerak. Unaqa demaydi. Yo'q. Har qanday holatda shunday normal psixolog topsangiz. Topsangiz. Nega qarasa, qarab tursa-da, kulib olsa-da, kimni qarab turma, kinchi-kinchi dutsa. Yo'q, o'zi bilasizmi? Siz o'zida o'zi bormaysiz-da psixologga. Eng avvalo uni kuzatishni boshlaysiz. Gaplarini eshitasiz. Qattiq ehtiyotkor bo'ladi odam. Yo, ishoning menga. Qaysidir gapni sizni mana bu joyingizga tiq etib tegadi-da. Bo'ldi deysiz, men shundan topaman shu javobni deysiz. Tanlash kerak. Kim borasiz, haqiqatdan natija shunaqa bo'ladi. Psixologda intellekti mumkin deb aytayman, mayli. Bu to'g'ri. Bo'lishi mumkin deb aytay. Psixologda intellektual salohiyati bemorlikdan baland bo'lish kerakmi yo'qmi? Albatta. Bilim bo'lish kerak, to'g'rimi? Bilimi? Endi intellekt degan masalan psixologiya bo'yicha bilimi ko'proqdir. Misol uchun. Umumiy boshqa dunyo qarash jihatdan, boshqa narsa jihatdan ham ko'p bo'lish kerakmi yo'qmi bemorlikdan yoki faqat psixologiyadan yaxshiroq bilimga ega bo'lsa o'shani o'zi yetarlimi? Ha, nazariy amaliy demoqchisiz. Nazariy amaliy emas, masalan, men 2-3 marta bormoqchi bo'lib ko'rganmanda. Ko'pida nima sabab bo'lgan bilasizmi bormasligimga? Shni W bilan yozgan uchun bormaganman. Aa. Siz demak, to'g'ri. Umumiy nimasi bilimi demoqchi. To'g'ri. Bo'lish kerak-da, bo'lish kerak, lekin o'zim tasavvur qildim. Ha, tasavvur. Yo'q, bunaqa-da. Har xil odamlar bor. Savolingiz vobshe zo'r. Masalan, men ham o'zim ham qanaqadir kimidir kuzatib o'tganimda, voy, shuni ham noto'g'ri yozib deb qo'yaman. Lekin eng oddiy, o'zim biladigan holatlarda o'zim ham shunaqa qilib qo'yaman-da. Yo'q, mana 1-2 marta anaqa bo'lib ketishi, mayli, men faqat shani endi qo'polroq aytdim, o'tdi. Ch to'r bilan yozilgan. U boshqa narsa bilan yozilyapti. U qak nima deydi? Maktab o'quvchisidagi yozilibdi-da, u yozayotgani. U tochna anaqasi nima deydi, menga yordam bera olmaydi deb o'ylaganman-da. Balki to'g'ridir qaroringiz. O'zi aslida ichkaridan umuman borgiz kelmayaptimi? Ishoning, har qanaqasiga sizga shunaqa holatlar chiqadi-da. Boring kelmasa nima qilaman? Unga yozibman, vaqtimni ketkazibdi. Masalan, qanaqadir savol bo'lganman, tochna konkretdan bormoqchi bo'lganman. Shunchaki qaraganman, bu menga yordam bera olmaydi bu. O'ylaganman. Men bilmaydigan nimandir aytolmaydi deb o'ylaganman. Men tushunmaydi ham, nimani aytayotganimni tushunmaydi ham deb o'ylaganman. Mening problemamda. Menda qanaqa bo'lgan? Men o'zimni eta qolay. Juda ham ko'p ustoz tanlaganman, juda ham ko'p kitob, nimadir. Yoqmadim o'zimga, yopib qo'yaman, o'qimayman. Chunki meni qarashimga qatidir to'g'ri kelmadi. O'zimga ko'nglimga yoqqanini o'qiyman. Ko'nglim tortganini borib eshitaman. Shunaqa. Aytmoqchimanki, uje sizga yoqmadimi? Bo'ldi, borishingiz ham shart emas bunga. Tanlang, ko'proq yozib ko'ring, boshqalarga chiqib ko'ring. Bitta aytaman-ku, bitta joyida tiq ketib qoladi-da. Uni tushuntirish qiyin. Bu narsani menimcha ilmiy tasdiqlangan joyi ham bo'lmasa kerak. Bu narsa yurakdan, qalbning ichidan keladi-da, ichkarisidan. Xuddiki mana turmush o'rtoq talaysiz-ku. Bilmayman, qatti yoqdi, masalan, ko'zimi, qoshimi bilmayman, lekin tiq ketdi deysiz-ku. Ustoz tanlash ham xuddi shunaqa-da. Ilm olish. Doktor bo'lasizmi, o'qituvchi bo'lasizmi, hattoki mana
ingliz tilini yo'nalishini tugatganman-ku. O'shanda ham abituriyent paytimda 10 xil ustozga borganman. Oxir bittasida to'xtaganman. O'shani qarashi, fikri, muomillasi, o'rgatish usuli yoqqan. Aytmoqchimanki, haqiqatdan borgisi kelyaptimi? Yozib ko'ring, gaplashib ko'ring. Oxiri bittasini topib olasiz-da. Yo, men prosta men adashgandirman deb so'rayapman-da. Misol uchun o'ylayotganim, men uni masalan, menga yordam bera olmaydi deb o'ylagandirman. Balki adashgandirsiz, lekin W bilan yozgani. Balki bilmiga masalan, balkim ta'sir o'tkazmas, ya'ni uni menga o'sha psixologdan olishim kerak bo'lgan, psixolog orqali qondirishim kerak bo'lgan ehtiyojimni qondirishiga xalaqit bermas misol uchun. Balki W shuni, o'shani so'rayapman. O'sha narsa siz ham bo'ladimi yo'qmi, masalan, psixologda o'zini bilimi masalan undan tashqari narsalardan gap hozir fikrimni tushuntira olmayman. Psixologda bilimi undan tashqaridagi bilimlarga bog'liq bo'lmasligi ham mumkinmi? Yoki unisi ham siz qanaqa ishonishingizga qarab u odamga. Shaxsan o'zimda shunaqa situatsiya bo'lmagandan keyin bunga nima javob berishga ham hayronman. To'g'risi. Men o'ylayman, temperamentlar, ya'ni shu narsalar bor-ku psixologiyada. Shuni professional darajada bilsa, qolgan narsa aynan psixolog sifatida unga kerak emas deb o'ylayman. Qolgan narsa u o'zini xohishi, boshqa bilimlar bo'lishi. No, eng muhimi o'sha odamni, masalan, temperamentlari, keyslar, shunga o'xshagan narsalarni ko'p ko'rgan bo'lsa, men o'ylayman, shuni o'zi yetadi. Balki agar chunki hozir sen aytayotganday o'ylaydigan bo'lsak, Elon Musk kimga boradi psixologga? Elon Musk kimga unaqa emas. O'zi misol uchun deyman-da. Все знаешь всё Musk. Ya, da, to'g'ri. Noto'g'ri misol keltirdim. Da, lekin noto'g'ri misol keltirdim-da. Bitta javob ham berish qiyin-da. Balki to'g'ri aytayotgandir, siz umuman salohiyati pastdir, shunaqa yozayotgandir. Balki hozir balanddir uni salohiyati, lekin umuman yozuvlarga ahamiyat bermasligi mumkin-da. Psixolog fishkalarini ishlatyaptilar. Hozir abstrakt javob beryaptilar, ko'rdingmi? Men yo'q, rostdan shunaqa. Bo'y ham aytdim-ku. Rostdan shunaqa. Doktorlar ham shunaqa-ku. Bittasini yozuv chiroyli, bittasiniki shunaqa xunuq bo'ladi, lekin zo'r doktor bo'ladi. Hammasining xuning birorta chiroyli yozgan doktor ko'rmadim, o'ylayapti. To'g'ri. Men ko'rganman-da. O'shancha aytayapman. Hozir bunaqa ha desam, unaqa bo'lib qolsa, yo'q desam, unaqa bo'lib qolsa. Uni ichki olamini biz qanday bilamiz? Anaqa qishiq yozishi yaxshi misol bo'ldi, lekin masalan, normal yoza olmaydi, lekin zo'r doktor bo'lishi mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Men o'ylayman, sizdagi psixoterapiya, men gapir. Psixologiya, men ko'p narsa bilmayman. Prosta ishonmayman. Anaqa. Lekin men oldinda aytib qo'yay, iltimos. Bu siz men psixologiyaga da'vogarligim yo'q, shunchaki o'qiyman o'zim uchun. Balki mendan ko'proq narsa bilsangiz, javob bering. Bo'lmasa hech qanaqa muammo yo'q. Bilmaslik xato emas, sanaq ayb emas. Psixologiya odamni nimasini aynan o'rganadi-da, misol uchun. Menga qiziqdi. Ruhiyatingiz. Ruhiyat nima u ruhiyat? Nimasi ruhiyat? Chiga nima kiradi u? Ma'naviyat deydi. Yo, masalan, hozir holatingiz qanaqa? Xatamlar, zo'r uni xursand o'tiribman. Qornim ochdi. O'zingizdan qoniqasizmi? Uncha emas. Nimaga qoniqmaysiz? Ko'p uxlayman chunki, shu yoqmaydi o'zimga. Yoki kech uxlayman misol uchun, shunaqa. Именно o'sha nima uchun qoniqmaysiz? Uxlash tagida nima bor? Bu sizni ruhiyatingizda o'sha. O'shani sizga o'rgatib beradi. Sizga yanada dehqonchasiga tushuntiradigan bo'lsam, o'zingizni o'zingizga tanitadi. Hamcha samanalitika bo'lsa kerak-da. Prost samanalitika qilishga nima qiladi? Qistab tursa kerak. Psixolog. Sizni o'zingizni o'zingiz aytganingizdek analiz, tahlil qilishingizga yaxshiroq yordam berib, ko'maklashadigan inson. Lekin bitta masala bor-da, masalan, sen itak o'zing analiz qilasan-ku. Itak o'zing tahlil qilasan-ku. Unda qanaqa ma'no? Agar, ya'ni, umuman psixologiya fan sifatida, kasb sifatida kerakligi bu fakt, kerak, borish kerak va boshqa. Lekin o'zini o'zi tahlil qilayotgan odamlarga ular aytdilar-ku, ularga kerak emas deydi. Ularga kerak emas, lekin ular baribir qilib yursa-chi. Unda psixoterapevt kerak? Demak, yo'q, yo'q.
Demak, tahlil qilasiz, lekin yechimini topa olmaysiz. Bilmaysan-da. O'shani tushuntirib bilasizmi? Psixiatr, psixolog, psixoterapevt, yana nima bor? Yana shunaqa 2-3 xil bor-ku, nimadir farq qiladimi bir-biridan? Anaqlar yo'nalish. Tarolog ham bor orada. Nima? Tarolog. Nima qiladi u? Karta, natalniya karta. Ha. Tarolog ham bo'ldi. Tarolog, burch qiladi. Bu ham psixologiya? Yo'q, qo'ysang-chi. Astrologiya u. Bo'l. U haqida to'g'risi men tushuncham yo'q. O'shaning uchun umuman gapirmayman. Ayo. Farq bormi psixa? Bir sekund, uzr, kechir. To'xtang. Burjlar mavzusida qiziqasiz, bilasizmi? Prosta shuni so'ramoqchiman. Burjlarni farqiga borib qiziqib bilasizmi? Burjlarni farqiga boraman, albatta. Ha, bo'l, uzr. Albatta. Endi keyinroq qaytamiz. Ha, mayli. Xo'p. Prosta men hozir hayron qoldim-da, agar siz yo'q, men burjlarga qiziqmayman, siz men umrim davomida ko'rgan yagona ayol bo'lardingiz, burjlarniga qiziqmaydigan. Yo'q, shuni aytmoqchimanki, 16-17 yoshimda mazza qilib qiziqqanman. Tushundingizmi? Hozir yosh bolalarni o'yinchoq demoqchisiz. Rahmat. Psixoterapevtlar haqida. Nima farqi bor? Farq bormi yo hammasi bitta ish qiladimi? Yo'q, masalan, psixologlar siz ruhiyatingiz bilan ishlaydi, ularda ular sizga hech qanaqa preparat berishga haqqi yo'q. Psixoterapevt bilishim bo'yicha dabavka preparatlarni ham berib davolaydi. Uji unga ko'proq stressdan oshib ketgan insonlar boradi. Psixiatrga jinnilar boram. Uni bilmadim lekin. Yo'q, o'zi menimcha. Yo'q, o'zi bitta narsa deb bo'ldi. Ajratmasligimiz kerak. Bemormi, bemor. Bundan olib qarasangiz, siz psixologga borsangiz ham, biroz hazil qilib nima aytayotgan, unda-da. Psixologga borsangiz ham baribir bemor sifatida borasiz. Shunaqa. Prosta endi hozir ko'rayotgan insonlar xafa bo'lib qolmasin, chunki shunaqa stressga, katta stressga tushib, boring ana jinni darajasiga yetganda ham borganlar bor, shunaqa zo'r rezultat olib, hozir hayotda eng zo'r insonlar bo'lib yashab kelishyapti-da, ular xafa bo'lib qolmasin deb aytdim. Hozir qarang, psixolog serialini ko'rdingizmi o'zbeklaringiz? Yo'q. Ishonasiz serial umuman ko'rmadim. Anshu psixolog degan serialni bir ko'ring. Men o'ylayman. Bu o'zi umuman agar psixologga qiziqadigan odamlar ko'rsa bo'ladigan serial, qanaqa psixolog bo'lmaslik haqida. Chunki u menimcha diskriminatsiya uchun olingan serial, reaktor degan nima ham bor-da, eski subyektivchilarga proyekt. U yerda shuntiratda men 10 yildan beri qamoqda o'tirdim 10 yil. Endi chiqdi, 10 yil qamoqda edim desa, gapirdan, davomidan psixolog gapiribdi. 10 yil qamoqda o'tirdingizmi? Yo'q-da. Ha, 10 yil qamoqda o'tirdim. Ashaqa dialogda, mashdagi o'rvindagi dialog bo'ladi-da, maktab psixologiyasi. И вот, и men ham yaqinda o'sha вот serial TikTok joylarini ko'rdim-da. И to'g'risi, men tasavvurimda har doim mana shunaqa dialog bo'lib kelardi. Ya'ni nima demoqchiman? Uni ssenariysini yozgan odam ham, skresiya o'z psixologga bormagan odam bo'lsa kerak-da. Ya'ni men tasavvurimda shunaqa bo'lgan. Psixologga boraman, shunaqa suhbat bo'ladi. Ma'nosiz suhbat bo'ladi. Prosta. Ya'ni u itak men biladigan narsalarimni men bilan gaplashadi, bo'ldi. Men u narsani oshnam bilan ham gaplashishim mumkin. Nima qilaman? Beg odam bilan gaplashib, i tim bo'lib pulam berib unga. O'zi oshnalar eng yaxshi psixologlar bo'ladi. Orada so'kib turadi. Sizga voy gapingizni bo'ldim. Aytoring. Men aytmoqchi edim, psixolog skeptik qarayman dedim-ku. Lekin kerak emas deb hisoblamayman. Kerak, masalan, O'zbekistondagi psixologiya institutida bizda masalan maktabda psixologlar bor, to'g'rimi? Bekorga qo'ymagan o'sha kimdir, masalan, ilmiy analiz qilgan uni chiqqanda shunchaki maktabga bitta shtat ochamiz, nomini psixolog deb qo'yamiz deb qo'ymagan-ku. U nima uchundir kerak, masalan, o'sha paytdagi bolani qanaqadir xarakterini, boshqasini o'rganish uchun kerak-da. Amerikani, g'arbni kinolarini ko'rsangiz, bolani xarakteri nimadir o'zgarishni boshladimi, masalan, nimadir u bolada o'zgarish bo'layotganini o'sha psixolog maktabda psixolog aytadi birinchi ota-onasiga. Hali u terapevtga bormaydi, boshqa qilmaydi, masalan, kelajakda manyak bo'lishi mumkin bo'lgan bolalarni bolaligini ko'rsatsa ham maktabda psixologga aytgan bo'ladi-da. Ruhiyatda nimadir o'zgarish bor, yaxshilab qaranglar bunga, yoki bunisini o'zgartir, palonchisini o'zgartir deb aytadi-da. Bizda yo'q shu narsa, bilasizmi?
Biz psixolog bo'lardi, biz. Maktabda psixologi bolalarni uncha-muncha o'qituvchidan qattiq urardi, misol uchun. Bizda psixolog ko'proq darsdan qochib ketmasligimizni nazorat qiladigan odam edi maktabda. Kuni bo'yi yig'layotgan bekor. Ko'pchilikda shunaqa shu masalan bekorga qo'yilmagan demoqchiman, psixolog kerak. Lekin masalan bizda uni nima uchun kerakligini, bizga qanchalik effekt berishini aytdik-ku, materialist. U normal holat materialist bo'lishi, qancha odamni qaysidir daromadlik darajasigacha hamma narsa deydi-da. Ha, o'lchab ko'rishi bu normal holat, muqobil qiymat masalan 500 mingga bir oy bozorlik qilgan yaxshimi yoki 500 mingga psixologni bitta anaqasini ko'rib, o'shanda biz solishtirishimiz uchun men so'rab olayman. Nima bilan tenglashtirishimiz kerak masalan? Допустим, bitta sessiyasi 500 ming, 500 mingga bir haftalik bozorlik qilish mumkin misol uchun. Shu ikkalasi tengmi? Qaysi biri baland? Qanaqadir o'lchab olish uchun ko'proq bilim bo'lmasa odamda borgisi kelmaydi, mavhum narsani qanday o'lchaydi? Qachonki unaqa odam boradi, puli ko'p bo'lsa masalan. 1 million bo'lsa, 2 million shunchaki yo'qotsa ham hech narsa o'zgarmaydigan odam bitta borib ko'raychi deb ko'rish mumkin-da. Lekin masalan daromadi pastroq, psixologga juda ham muhtoj odam bo'lishi mumkin masalan-da. U odam psixologga borish kerakligi, nimaga borish kerakligini bilmasa muammoda? Ha, lekin juda to'g'riga aytding. No bozorlik temasida aytding-ku, 500 ming nimaga bozorlik berqa, bozorlik berqa. Men o'ylayman, bu masalada psixologga borishdi, xuddi kofe sotib olish bilan taqqoslaganday narsa bo'lish kerak emas deb o'ylayman-da. Nimaga? Psixologga borish bu o'sha aytmoqchi bo'lganim, psixologik holatingni yaxshilash seni ertaga ertalab turib, yaxshi kayfiyatda ishxonaga borib, yaxshi kayfiyatda ishlab, в принципе, bekordan bekor yashamayman. Bu hayotim nima ничтожество deydi-ku? Men nima deydi? Bir tenga qimmat odamman deb, o'sha 500 mingga bir hafta ovqat yegandan ko'ra, o'zingni yaxshi his qilib, bir hafta rolting yana yaxshiroq. Psixologga narsa bo'lishi mumkin-da balki. Psixologga borish nima deydi? Birlamchi ehtiyojmi, ikkilamchi ehtiyojga kiradimi? O'shani bilib olishni so'rayman-da, tushunasanmi? Masalan, birlamchi ehtiyojga kirar balki. Men bilmayman-da. Hamcha ovqat bilan teng holatda, oziqlanish, suv ichish birlamchi ehtiyoj-ku. Shu bilan teng miqdorga kirar balki. Agar sizga ilm olish yoqadigan bo'lsa, uni qiymatini, summasini belgilamaysiz. O'zimdan kelib chiqib aytaman, buni ham. Biz shuncha tortishdik, bitta gap bilan ketdilar. Yo'q, rostdan, men o'zimdan kelib chiqib aytaman. Muammoim ko'p edi, juda ham ko'p edi, lekin men bilaman, men oliy ma'lumotliman, men o'qiganman, psixologiyani ham o'qiganman. Normalman, nima o'rganaman men ulardan deb yurgan paytim bo'lgan meni ham-da. Qaltirab-qaltirab o'qituvchi paytimda 7 yil o'qituvchi bo'lib ishlaganman maktabda. Qaltirab-qaltirab 25 dollarga bitta kurs sotib olganman. Qaltirab. Arzirmikin bu? Shu pulga nima berar ekan bu? Chunki 3 soatlik edi-da bu. 3 soatda men nima o'rganaman men deb. Shunaqa o'zimda kechgan holatda. Qaltirab, shunaqa qaltiraganman chunki oyligim 1 million edi-da. Buni ham 25 dollarni bermoqchiman o'sha paytda. Keyin oldim, 3 soat shu o'tiribman, eshitib, tan olmayman. olmayapman-da boshlanishini boshqasini. Uni o'ylayapsiz, qayerga ishlatish mumkin deysha bo'ldi. O'sha ketyapti, chunki ayollarda, masalan, sizlar hozir etsor premier etdingiz, ovqat yeyishi mumkin dedingiz-ku. Erkaklardan kelib chiqib ketdi, ayollarda tufli olishi mumkin edi unga, ko'ynak olishi mumkin edi, kosmetika olishi mumkin edi, ketyapti-da miyada tahlil. Shunaqa bilim oldim endi, bolalar ishonmaysizlar. U 200 ming dollarga ham topilmaydi-da u bilim. 3 soatdami? 3 soat. Qanaqa bilim oldingiz? Lekin hozir bitta narsani aytaman. Uni ham bitta Allohim sababchi qildi deb o'ylayman. To'g'risi. Balkim men o'tda hech nimani olmay chiqib ketishim mumkin edi. Mani miyamni shunaqa ochib qo'ygan shu 25 dollarlik kurs. Shunaqa o'z eng glavnisi o'shatdi. Shunaqa shukr qilishni o'rganganman. O'shandan keyin endi hayotim etmay qanaqa o'zgarib ketdi. Nimaga shukr qilish? Borimga. Bitta narsa bo'lardi. Boy aytdim-ku, solishtirish. Buni yeri bunaqa, meniki bunaqa. Uniki bunaqa, meniki bunaqa. Solishtirish. Shukr qilish kerak. Shukr bor ekan-ku, zato bor ekan-ku erim. Zato mana bunaqa ekan-ku deb shukr o'rganganimdan keyin
уже менде қызықш пайда болды. Давайте сәл қаттырағын алып көрейші, нема болар екен. Йығып-йығып уже 1 миллион сом ойлығымды йығып, яна битті башқа курс. Өзімге яққанын лекен. Өзімге жүрегімге шығып еткені. Сатып алғанмын. И яхшы болса яхшы болды. Яман болмады. Қашан нешінші жылғы вақиға? Бұл 2020 жылдағы вақиға. Біз просто анақ мысалы юнусский перфекционизм болған деп ойламайсыз ба мысалы? Юнусский перфекционизм мысалы немандыр өзіңіз көрмеген екен, немандыр білмеген нәрсе болады, өзіңіз вау болады қана қадар. Қайсыдыр дәрежеде кейін, осы жерден өтіп кеткеніңізден кейін, анақ нәрсе болмай қалады, әмін нәрсе оддий. Так, такси бе. Яна толықрақ түсіндіріңіз. Мысалы мен немандыр кино көрсем де, өзім көрмеген немандыр яңғырақ ой тапсам, вау болады. Бірінші мәрте көргенімде. А, кей оддий нәрсе болып қалады. Бір жылдан кейін мысалы bir tinga ham idea ekan. Yo'q, lekin oradan shuncha yil o'tdi, men haligacha shu narsalarga amal qilaman de. Umuman bunaqa bo'lganda, mana 2 yil o'tirdim. Ajrashib. I boshqatdan biz yashashni boshladik, lekin yana o'sha muammo qaytalandi deymanda. Men o'ylagandim, o'zimcha u paytda 2 yil o'tirdim. Baribir turmush o'rtog'im men sog'indim, men ham sog'indim. Aqlimiz kirib qoldi. Deb o'ylagandim. Endi zo'r bo'lib ketadi. Tushunasizmi gapim? Lekin baribir o'sha muammo chiqib keldi-da, yana. O'shatda keyin savol paydo bo'ldi. Yo'q, vaqtni o'tkazibman, bekorga vaqtni o'tkazganman. Bitti. Endi shu qilish qilmagan shu ishim qoldi. Qolgan hamma ishni qilib qo'rganman. Eng zo'r yashaydigan er-xotinlardan ham maslahat so'raganman. Erkakni yaxshi ko'rishi uchun oshqozonni orqali yo'l topishing kerak. Xo'p, deyman, kelaman, первый, второй pishiraman. Yo'q, o'xshamayapti. Yana mamnaqini qilib ko'r. Boraman, yana qilaman. O'xshamayapti. Oxiriga bitta o'sha qoldi-da, psixolog qoldi. Bitta shuni ham qilay dedim. Chunki u menga ishonmasin. O'shatda, lekin u psixologiyani ham tagi nima bilasizmi? Shukr qilish tagiga yetib borsangiz. Na. O'sha materialistlik ko'p uradi odamlarni miyasiga. Tagiga bo'lsa, qoniqmasdan xafa bo'lib, narsa bo'lib yuraradi-ku. Mashinam yo'q, unim yo'q, budim yo'q. Uni yemayman, rol yemayman bugun. To'g'ri, asosan ijtimoiy tarmoq rivojlangan payt Instagram da, boshqalarni ko'raverasiz, ko'raverasiz, do'stlarni ko'rasiz, bu mashina yopdi, bla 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 bla. Hamma materializm o'ta darajada kuchli-da. Я біз любой өзбекті қалбыда материализм. Борды, ол бор. Қанчадыр дәрежеде бор, любой өзбек емес, любой адамдыкі де болады өзі. Но біз туды күшлі де, адекватлік дәрежесі деместі. Тасоғырқы, сән, нет, орзу, қылыш, ба оңге интіліш, бұ башқа мәселі. Реал бақолаш, бұ башқа мәселі. Яни сіз орзу қып интіліп, о орзуи сізді hozirgi holatingizda va atrofidagilaringizga negativga ta'sir qiladigan bo'lsa, bu yaxshi emas. Ha. Bu sog' odamning ishi emas-da. Orzu qilib, intilib, unga mehnat qilish boshqa narsa. Nima demoqchiman? Masalan uchun, sen paxta o'ylab o'tiribsan, tam 400 ming pul topasan oyiga. To'g'rimi? Mashining yo'q, yaxshi uying yo'q. Nimaga sen atrofingdagilardan alamingni olishing kerak? 400 ming topma, ko'proq topishga harakat qil. Agar topa olmayotgan bo'lsang, nimaga atrofingdagilar aybdor? Yo'li bordir ko'proq topishdi. I, mayli, tam keyingi yil emas, sal ko'proq vaqt qo'y. Sani qo'shning oyiga 15 million, 30 million pul topadigan qo'shning keyingi yil olgani, da sen o'zingni ayblama. Uni pulini hisoblama. Tipa Sen turizmin de bazen, sen onun pulu bulan hesaplama, sen kengi il olışka hareket kama. Objektivni, real ol olmaysan, hayot, namasi, realligi shundagi, sen ol olmaysan. Hozirgi oyligin bilan, yoki hozir topadigan pulim bilan. Yani nima demoqchi, o'sha boshqalar bilan taqqoslab, o'sha juda tez bo'lishni xohlaydi. Hozirgi imkoniyatlardan kelib chiqib qo'ymaydi, prioritetlarini demoqchiman. I buni sabab orqasidan xotini azob chekadi, bolalari azob chekadi, atrofdagilari azob chekadi yoki tam agar o'lkishibsa eri azob chekadi. Mana shunda materializm nuqtai nazaridan shunda radikal materializmda. Kecha aynan shu bo'yicha biz turmush o'rtog'im bilan gaplashib qoldik-da. Inson haqiqatan ham o'zini salohiyatidan kelib chiqib oldiga maqsad qo'yishi kerak.
Masalan, men hozir misol uchun 1 million so'm oylik olaman, lekin men oldimga 10 million yoki 20 million oylik oladigan darajada pul ishlatishni maqsad qo'yamanda. Unda inson cho'kadi, cho'kib ketaveradi. Nimaga meni qo'limdan kelmayapti? O'sha 1 millionga yetadigan darajada maqsadni qo'yish kerak. Keyin qo'shib urish kerak. Ha, erishdingiz, bu erishgandan keyin mana-ku qo'limdan keldi-ku degan ichki motivatsiya bo'ladi-da. Epladim, men qildim. O'z-o'zidan bu shukr hissini beradi. Men bu joyiz yayriydi-da. Stabilnost beradi-da. Ha, yaxshi kayfiyat beradi. Ki aytganingizdek, boyagi aytgan gapingiz, yaxshi kayfiyatingiz bo'lgandan keyin sizga g'oyalar keladi. Yaxshi sifatli ish bo'ladi. O'z-o'zidan 1 million emas, 2 million bo'ladi keyin. Shunaqa bo'ldi bo'lganda menda. Takam ko'p aytardi, yangi g'oyalarni, zo'r g'oyalarni kim o'ylab topa bilasanmi? Halovatli bor odam o'ylab topadi. Shunaqa, to'g'ri, to'g'ri. Ya'ni imkoniyat darajasidan kelib chiqib qo'yilgan maqsadlar bizga halovat beradi va bu halovat o'sha imkoniyat darajamizni kengaytirishga yordam beradi. Ha, bu tipa bu ka formulada qanaqadirda? Formula, ha, o'zi hayotiy xaritamizni belgilab qo'yishimiz kerak. Inson hayoti davomida qatga ketayotganini aniq bilish kerak. Bo'lmasa o'zi hayotda o'zi sizni u yoqqa, bu yoqqa tashlaydi-da. Shu qanaqadir momentda qayerdaman deb qolasiz-da. Nima qilyapsiz? Nimaga ketyapsiz? Maqsadingiz nima? Nima niyatda ketyapsiz? I niyatda ham kuchi bo'ldi, kattada. Har bir maqsadingizni tagida pul topish yoki takoy zo'r bo'lish yoki mashhur bo'lishdan oldin tagida insoniyatga qanaqa foydasi bor degan javob bo'lishi kerak. Bilasizmi, men o'sha endi-endi miyam ochilishi boshlaganda 2019-yilda men hayotimda shunaqa katta burilish bo'lib ketgan. 6 yil birga yashagan o'sha turmush o'rtog'imizdan shunaqa ajralib ketganmiz. O'sha paytda nimadir bo'lib miyam ochilgan paytda meni xayolimga bitta narsa kelgan. O'sha shu oddiy narsani bilmagan ekanman. Nechta ayol shunaqa oilasi buzilib ketayotgan bo'lishi mumkin shu oddiy narsalarda. Agar Xudo xohlasa, sen yo'limni ochib turmush o'rtog'im bilan zo'r bo'lib ketsam, men senga va'da beraman, bilganimni ayollarga o'rgataman. Niyatga qarang. O'z-o'zidan shu narsalar bo'lib ketdi. O'z-o'zidan qizlar menga taklif bildirgan, bitta joyga bizani yig'ing, biz eshitkimiz bor. Prosta siz eshitkimiz, tinglagimiz kelyapti. Xo'p deganman, yig'ganman, qarasam talab kuchi. Shunaqa ayollar kelgan, bepul qilganman. 300 dan ortiq ayol kelgan, ishonasizmi? Bitta og'iz gapimni eshitish uchun. Mana bitta aniqlik kiritib keta olasizmi? Oddiy narsalarni bilmagan ekanman deysiz-ku. Nimadir misol keltirish iloji bormi? Men bunaqa bo'lgan. Xullas, men onamnikida yashashni boshlaganman. Nafrat, xafagarchilik, ayblash turmush o'rtog'immi? U yaxshi inson emas edi, meni baxtli qila olmadi. Unaqa bunaqa mana bor-ku, ayollar zo'r bo'lib yuribdi, taqqoslash, u shunaqa narsalar bo'lib yotibdi. Keyin baribir ayol kishi bo'lsin, erkak kishi bo'lsin, turmush qurganda ajrashaman, unaqa qilaman deb qurmaydi-ku, to'g'rimi? Yaxshi yashayman deb oila quradi. Kim bo'lsa ham. Ichimdan bitta narsa o'tardi. Bolalarim bor, ikkita bolam, kichkina edi-da u paytda. 2019-yilda bo'layotgan narsa endi. Ichimdan bitta savol kelgan. Prosta o'sha yerda bolalarimni ertaga mendan nimaga biza uchinchidaman deysiz, oyi degan savolga qanaqa javob beraman degan narsa rosa qiynagandi o'sha yerda men. Shunaqa qiynagan, endi shunaqa ichimdan boya xo'rligis keladi-ku. O'sha savolga javob topolmasdan balki chidashim kerakmi-da. Shuni hozir ham eslasam yomon bo'laman. I o'sha yerda men savol berganman Xudoyimga. Nimani tushunishim kerak? Nimaga menda bo'yapti bunaqa narsa? Hammada bo'lmayapti-ku. Hamma normal yashayapti-ku. Nimaga menda? Yaxshi xotin emasmanmi? Ovqat qilsam, uy qilsam, bunaqa qilsam, bunaqa qilsam, talablarni o'zimcha zo'r bajaraman. Yaxshi idealni ayol bo'lsam degan narsalar bo'yapti-da, o'sha yerda. Savol ketyapti. Keyin o'sha bitta misol ayta olasizmi deganingizga aytmanda buni. Keyin yotdim, bolalarimni ustini bostirib, uxlatib, shunga telefonni olib, shunaqa Instagramga kirdim. O'sha yerda bitta post chiqqan oldimdan. Bitta o'sha post meni fikrlashimni o'zgartirib yuborgan. O'sha yerda yozib qo'yganimda, men
palonchi yili uchta bolam bilan qattiq sovuqda qish edi, qor yog'ayotgan paytida erim uydan haydab yorgandi. Qatga borarimni bilmasdan bolalarimga men bu ustimdagi narsani yechib kiygizib qo'yganman deb kimdir post yozgandi o'sha yerda. Shuni o'qiganman deb miyam taqqitib ochilgandi. To'xta deganman. Hammayla men ajrashibman, hozir men onamnikidaman, to'g'ri, lekin meni bolalarim issiqqina ko'rpan tagida-ku, sen nimaga nolinyapsan deganman o'zimga o'zim. Tushunyapsizmi mana? Gap qatdi. Xo'p, mayli, ering yo'q ekan, hammayla ajrashgan ekansan. Lekin sen hozir mana bu situatsiyada emassan-ku, undan yaxshiroq qilsan situatsiyang. Bu qanaqa yomon situatsiya masalan, qishda qorda qana qatga borishni bilmasdan yana chet elda bo'lgan u qiz. Umuman begona shaharda. Bu lekin anaqa emaslagin. Men o'ylayman, siz aytmoqchisizki, masalan, sen o'zingda o'zingdan yaxshisi bilan emas, yomonroq bilan taqqoslaysiz. Endi o'sha situatsiyada nolinib yotgan situatsiyada albatta yomonroq bilan. Ne, bu ham lekin taqqoslashku qaysidir. Mana bu xuddi taqqoslash, lekin nogiron odamga qarab motivatsiya olishga o'xshaydi-da. To'g'ri-da, nogiron odamga qarab motivatsiya olish kerak emas-da u. To'g'ri. Shukr tushunchasi bor. Shukr. Lekin bu yerda sal to'g'risi, men ham sal qarshiman. Bu yo'nalishda shukr tushunchasini ishlatishdi. Bar bu ham taqqoslash. Bu sizniki xatoligini anglatyapti. Bu bizani o'ylaymiz bu. Bu bizanida subjektiv fikrimiz bu. Ha, bilmayman, lekin aynan o'sha paytda menga o'sha narsa yordam bergan. Ha. Tushunasiz? Balkim sizga hozir bu boshqacha tuyular. Lekin menga aynan o'sha paytda kallam ochilishiga shu narsa yordam bergan. I o'sha paytdan boshlab shu momentdan boshlab nolinish polni to'xtagan. Kayfiyatim yaxshi yurishni boshlaganman. Birinchidan, ikkinchidan bolalarimga yanada mehrliroq bo'lishni boshlaganman. Uchinchidan har hafta erim kelardi, bolalarimni olib ketardi, ko'rish uchun har doim qovog'i osilib chiqadigan ayol uje mamnunmi hamma narsadan? Yaxshi keldingizmi? Oling bolalarni oling, aylantirib keling. Normalni qabul qilishni boshlagan. Hamma narsani tushunasizmi? Sekin-sekin ahvol yaxshilanishni boshlagan. Men o'ylayman, har qanaqa holatda shukr qilish kerak. Ha, qarang, shukr qilish kerak, lekin oddiy narsani bilmagan ekanman dedingiz-ku. Bu oddiy emas, o. Bu oddiy narsa. Bu analitika kerak narsa. Qanaqadir elementariy narsami, mandir deydi, telefonni buyoq qo'yish, bunoq qo'ying, mana shunaqa narsami deb o'z o'zini tahlil qilish talab qilinadigan narsa bu. Keyin o'shani bilmaganman deb bolalar tushunadi. 300 ta ayollar keldi. Oddiy narsa emasligimi? 300 ta ayol keldi, boshqa kelyapsiz. Men o'ylayman, bizda oilaga tayyorlash salgina xato ketadi yo'q. Bilasizmi? Qanaqadir bir qolib bor qiz bolaga-ku, masalan, yomon bo'lsa ham ko'p o'rgatadi, bunaqa bo'ladi, unaqa bo'ladi-da. Juda ko'pchilikda, masalan, bizda tengi odamlar uylanganda qandaydir bir shok holatiga tushganda bir ko'rdim-da men. Yangi oila quradi. O'ylaganda emas-da, boshqa narsa-da, ya'ni meni ham hozir qandaydir mavhum tushuncha bor-da. Qanday qilib, masalan, o'zim yashaydigan uyda yana bitta endi begona deysam xato deb bo'lar, u bir begona bitta odam bilan yana bitta uyda yashash misol uchun. Hozir siz bo'lajak turmush o'rtog'ingiz aytyapsizmi shunaqa? Men salgina mavhumlik ko'raman deyapman. Qanaqa ma'lumot narsa ketishini-da tasavvur yo'q-da bizada. O'shaning uchun o'ylayman, elementariy narsalarni ham bilmasdan rostdan ham ajralib ketadigan narsalar ko'pda, elementar qoidalarga amal qilmay, masalan, bir-birini ko'rmay uylanib ketadi. Hozir ham bor misol uchun, ko'p emas, bor. Yoki boshqa narsalarga qarab, misol uchun, otasi tanlab bergani, onasi tanlab bergani, buvisi tanlab bergani, buvisi o'lib qoladi deganda uylanishi, bla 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 bla. Bunaqa narsalar bor. Bu elementar yo'q, buni qilish kerak emasdi. Bunaqa payt oila qurish kerakmi? Bunaqa oila qurish kerak emas edi, prosta. Elementar qoidalar uga amal qilsa ham o'zi mavjud bo'lgan shu paytgacha bizdan boshqa davlatlarda ham kuzatilgan narsalarni qilmaslik kerakligini bilib turib ham yana o'sha narsani qilaveradi-da bizada. Bilasizmi nimagadir? Keyin ko'p ajrashish ham ko'p bizda. Menimcha o'sha tipichni o'zbek oila qurish qolipini eskiratganda bo'lsa kerak shu. Sizda qanaqa bo'lgan masalan boshida? U gaplashib turmush qurasizmi yoki ota-ona bilan roziligi bilan turmush qurasizmi?
baribir sizning qarashlaringizga borib taqaladi-ku. Masalan, o'zim uni farqi yo'mi, masalan, gaplashib, gaplashmasdan. Biz turmush o'rtog'imiz bilan yaxshi ko'rishib turmush qurganmiz, lekin o'xshamagan-ku. Boshida o'xshamagan. Boshida o'xshamagan. Xo'p. Namunasida ishlab qayta tiklanganda, unsizda ishlamasligi ham mumkin. Mehnat talab etadi. Ishlash kerak haqiqatan. Nima qilsangiz ham keyin sizga bitta narsani aytsam, siz nimani xayol qilsangiz, ishoning o'shanga olib boradi. Sizning miyangizda oila tushunchasi mavhummi? Shunaqa mavhum yashab o'tasiz. Qarangda hayotga zo'r yashayotganlar bormi? Endi yana boshqalarga solishtirishmi to'g'ri kelyapti-ku? Bormi yo'mi? Yo'q, masalan, men solishtirishda qanaqa ma'noda aytdim? Meniki yomon, uniki yaxshi deb emas. Tushunasizmi? Negativ tomondan solishtirmang, yaxshi tomondan solishtiring. Agarda siz yaxshi qilish kerak deb aytsiz. Yo'q, unaqa emas. Prosta hayotga qarang, yaxshi, zo'r oila kechir o'rganish uchun nima? O'rganish uchun. Zo'r er-xotinlar bormi yo'qmi? Demak, bormi? Imkon, ya'ni mana bo'lar ekan, imkoni bor ekan, nimaga? Hech bo'lmasa miyada shu tushuncha bo'lish kerak. Mana-ku iloji bor ekan-ku. Yashab yurishibdi-ku, zo'r ekan-ku. Degan. Tushundim, tushundim, buni tushuncha bo'lish kerak. Uni aytdim, men noto'g'ri tushundim, masalan. Odamni bizada 27mi, 28gachami o'g'il bolalar, misol uchun, uylanish yoshing maksimal u yoqqa o'tsa, o'tib ketyapti o'zi, anaqa yoshing o'tib ketyapti, bla bla boshlanadi, to'g'rimi? Noto'g'ri-da bu ham. Masalan, 27 yoshida to'g'ri kelmas o'sha payt uylangiz kelmas, oila qurgiz kelmas, misol uchun. O'zingizni qarashlaringiz 30da bor, 35da bo'lish kerakdir-da. Men o'sha qolblar masalan, elementarniy qoida, odam o'zi xohlagan odam bilan o'z oila qurish kerak. Bizada aniq konkretni sabab bor. Qizlar 22 yoshgacha, o'g'il bolalar 27-28gacha uylanish kerak. Men konservativ bo'lib ketdim. Chunki hozir sani o'zi xohlamagan odam, o'zi bilmagan odamga turmushga chiqishding-ku. U narsa unaqa bo'lish kerak emas, senga qo'shilaman. Lekin 28 yoshgacha uylanish kerak degan narsalar bor-ku jamiyatdagi. Men oxirgi paytlar oldin unaqa emasdim, bilasan. Oxirgi paytlar bu qarashni qo'llab-quvvatlashni boshlayapman. Nimaga? Chunki boshqa davlatlardagi demografik krizislandi. Balki bizdagi demografik krizis bo'lmasligini ushlab turgan narsa shudir. Ya bizda boshqacha fertility pasayib ketyapti-ku, o'zi usiz ham unoq gaplashsak hozir boshqa narsa topib beraman senga. Mavzudan chetlashib ketib qolamiz. To'g'ri soni kamaydi bu yil, misol uchun, ko'paygani yo'q. Ajrashishlar soni hech qanaqasiga kamayotgani yo'q. Bu narsani ertaga oqibati xuddi bizda ham demografik krizisga olib kelmasligini hech kim bilmaydi. Evot, mana shu yerda oilaviy psixologlar yordam bera olar balki bizani oila ajrashmasligiga. Davlat qiyinroq qo'yib, masalan, shunaqa deyish mumkin, kimdir kallasiga kelishi mumkin. Ajralishlarni maksimal darajada ajralishni qiyin qilib qo'yamiz, battar qilib qo'yadi. U qotilliklarga olib keladi o'zi. Agar unaqa qilsa, qotillik, oilaviy abyus, urush, janjal mana shunga olib kelaveradi. Yo, mana bo'ladi-ku, to'yda kuyov, to'y payti kelinni urganida bitta narsa, agressiya. 15 taraf men hozirgacha har kuni birga ko'rib o'tirsam, bir-bir chiqib qolaveradi. Kichkina agressivlik odamlardagi. Kuzatasizmi? Mana nima deb o'ylaysiz odamlardagi agressiya? Ne to'liq erkaklarda, ayollardagi ham. Ichki norozichilikdan boshlanadi hamma narsa. Norozi, qattiq norozi, ichki holat. Atrofdagilardan prosta momentda alamini oladi. Endi masalan, hozir ko'rayotgan odamga yoqmasligi mumkin-da. Ha, qanayishda. O'zimni o'ylayotgan narsalarim, birikta o'ylab yurgan narsam bor-da, masalan, siz bahona keldi, shu aytaymanda. Men o'ylayman, bizda ayollar bo'y o'ziga ishonchi yo'q dedingiz-ku. Bir xil emas, ko'p ayollarga shu ma'qul. U boshqalar hal qilishmi? Uni uchun ha, boshqalar qaror qilishi, u nimadir qaror qilishda qatnashmasligi chetda o'ylayman deb qo'ydi. Ikkinchi darajali bo'lishi bu yerdan keyin. Shu men o'ylayotganim shu, deb o'ylayman deyishim shart emas. Mana shu narsa ma'quldek ko'rinadi, chunki ko'rsangiz, mana feministlar bor. Feministlar masalan, ba'zi payt oshirib yuborish mumkin. O'zbek anaqasiga to'g'ri kelmaydigan, qadriyatiga to'g'ri kelmaydigan narsani olg'a surish ham, lekin ko'p holatda ba'zi bir fundamental qonun qoidalarni talab qilgan payti ham juda ko'pchilik o'sha kommentariyasini ko'rsangiz, erkaklar emas, ayollar yozgan bo'ladi. Rad qilib. Bu hozir imini feministlar haqida gapiryapti. Radikal feministlar emas. Nega bizda ayollar o'zining huquqi uchun kurashgisi kelmaydi? Nima deb o'ylaysiz shunga? Masalan, masalan, nima deydi, saylovga
chiqqisi kelmaydi bir xil aldim. Shu pasportini yerga berib yuboradi, borib ovoz berib kiradi uning joyiga. Nega u saylov huquqi bo'lsa, o'sha uchun Yevropada nechta ayol o'lib ketgan, otishmada qolib ketganda, bu huquq uchun. Bu fikrlaringizga ishlash, karyera qilish, o'shalar ham kiradimi? Ha. Hozir umumiy beryapsiz. Ha. Bo'lmasam bitta javob beraman. Inson erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, to'rtta bosqichda yashab o'tadi. Birinchi bosqichi bu detski pozitsiya. U 70 yosh bo'lsin, 10 yosh bo'lsin, umuman aloqasi yo'q. O'sha pozitsiyadan chiqib olmagunicha faqat ber-ber deb o'tiradi. San aybdorsan, bor, injiq, bor, men uchun ovoz berib kel, san aybdorsan, san qilding. Men uyda o'tiraman, san buni qilishing kerak, men buni qilishim kerak. Shunaqa bo'lib o'tiradi. Ikkinchi bosqichga o'tib olgandan keyin unda ishlash salohiyati kuchayishi boshlaydi. O'zi pul topgisi keladi, nimadir yaratgisi keladi, nimadir o'rganib maza qiladi. Bosqichdan boshqa qanaqa nima sabab ta'sirida o'tadi? To'yib ketish ta'sirida. Masalan, o'tirasiz uyda, men ayollarni misolida aytadigan bo'lsam, ber deb o'tirishdan shunaqa to'yib ketadi. O'shanda kalla ishlab qoladi-da. Ya'ni bu vaqt masalasi demoqchisiz. Albatta. Men oson tushuntirgim keladi shunaqa. Osongina, bu oson. To'yishi kerak inson. Bitta jarayondan to'yib ketish kerak. O'sha ber deyishdan to'yish kerak yoki menga qilib ber deyishdan to'yish kerak. Qachon men o'zim qilaman deb o'ziga savol beradi, o'shanda avtomatik ikkinchi bosqichga o'tib qoladi. Uchinchi bosqichda yaratib maza qiladi misol uchun. Ilgari kitob o'qisa maza qiladigan bo'lsa, endi kitob yozib maza qiladi. Ha, jonli. Siz nima bir gaplashgandik-ku, nimadan oldin, samkadan oldin, ya'ni odamga imkoniyat yaratib berish kerak, u xohlagan narsani qilib ko'rish uchun. Xato yoki to'g'rini ajratib olish uchun. O'g'an narsa unga kerakmi yoki yo'qmi tushunib olish uchun. Baribir qilib ko'rish kerak. Ishoning, ming biza to'g'ri qadam tashlayman desak ham, baribir xato qilamiz va shu xatoyimiz bilan o'samiz. Xato qilishdan qo'rqib qadam tashlasak ham u baba bo'ladi. Bo'lmaydi. Baba taqdiringizga yozilgani bo'ladi. Baba qanaqadir xullas xato qilishdan qo'rqsang, xato qilgan vaqting уже bo'ldi, sinib qolishingiz mumkin tipida shunaqa. Siz xato qilishdan qo'rqib o'tirsangiz, siz o'smaysiz. Na? O'stiradi. Xatolar bizni o'stiradi. O'tmishga qaraganda qancha xato qilgan bo'lsangiz, lekin ketidan bitta yaxshilab o'ylab ko'rsangiz, zo'r narsa kelgan bo'lasiz sizga. Men siz aytayotgan narsalarga oddiy narsa gapiraman deyapsiz-ku. Bunaqa masalan fikr berish uchun kattaroq anaqa baza bo'lishi kerak-da masalan. Shunchaki men ozroq teoriyachi, injiqroq odamman-da o'zi. Nimadir masalan fikr berish uchun uni gipotezami, u oxirgi anaqa isbotlangan narsami, boshqami? Qanaqadir ilmiy isbotmi, shunga o'xshagan nimadir aniqlik kerak sizga. Aniqroq narsa bo'lishi kerak-da. Hozir siz aytayotgan narsalar aniqqa ham o'xshab ko'rinadi bir. Aha. Bir mavhumga ham o'xshaydi. Aynan, это есть психология, братан. Aniq bir isbotni, dalilni ko'rsatganda ishonadi. U aniq, lekin sizlarda ham ba'zi yurak bor. Misol uchun, onangizni yaxshi ko'rasizmi? Конечно. Конечно. Onasi yaxshi ko'rganlar. Qanday muhabbatingizni isbotlang desam, men. Qanaqa isbotlab berasiz uni? Sizga isbotlashga majbur bo'lsam? Yo, majbur bo'lsangiz to'g'ri, lekin onamizni yaxshi ko'rishimizni isbotlayman. Killer bo'lsangiz-da, nimadir bo'lsangiz, men sizni nimangizdir qo'ygan bo'lsam-da, agar onangni yaxshi ko'rishingni isbotlay olmasang, o'ldiraman desa, men isbotlashga majbur, lekin shunchaki gapda onangni yaxshi ko'rishingni isbotla desa, kimdir deb menga. Yo. Misol uchun, onamizni yaxshi ko'rishimiz. Isbotlamoqchi bo'lsang ham nima bilan isbotlaysan? Nima bilan isbotlaysan? Onani yaxshi ko'rish umum isbotlangan anaqa-ku, bu umumiy insoniy haqiqat. Masalan, birorta qizni yaxshi ko'rib qolsang, uni yaxshi ko'rishingni qanaqa isbotlaysan? O'zi isbotlashamasdi. O'sha his-tuyg'u, misol uchun. Boshqa qizga botmayman. Ilmiy tasdiqlangan deb o'ylaysizmi his-tuyg'ular? Nega ilmiy anaqa qilmagan? Yo'q, misol uchun siz mana sevgini anaqasi yo'q, ilmiy isboti yo'q. Siz hozir men sizga qanaqa tushuntirsam ekan. Qaysi tuyg'uni aytyapsiz masalan? Misol uchun, sevgi, muhabbat. Uni his qilasiz, to'g'rimi? Yo, uni ilmiy isboti yo'q.
Uni his qilasiz, uni usha olmaysiz, uni ko'ra olmaysiz, uni his qilasiz. Lekin uni masalan shuni sotsiologlar o'rgangan, sevgi, muhabbat degan tushunchani nimaga shuncha paytdan beri insoniyatda yo'q qilib tashlamagan, bilasizmi? Chunki sotsium uchun foydali u. Birgalikda yashash, birga yashash, oila qurish, ko'payish yashayapsizmi? Ijtimoiy iqtisodiy jihatdan foydali bu. Shuning uchun ham hozirgacha bor. Agar sevgi va muhabbat shunchalik bizga yaxshi, lekin sotsiumga foyda keltirmaganda yo'q bo'lib ketishi ham mumkin edi, hozir mavjud bo'lmasligi ham mumkin edi, unaqa tushuncha. Ha, lekin hissiyot-ku. Siz lekin hissiyot. Siz o'zingiz rad qilasiz hozir. Rad qilgan yo'q. Hozir butun dunyo sevgi, muhabbat bizga yomonlik olib keladi desa, demak siz o'zingiz hissiyotingizdan kechib yuborasizmi? Qarang. Savol sizga. Menga shu qiziq bo'yapti, shunga javob bering iltimos. Manda kechmaydi. Man kechmayman. Man uni menga foydaliligini ko'rdim-ku. Mendan keyingilar, meni bolalarimni bolalari bor-ku. Agar butun dunyoda shunaqa propaganda, shunaqa tendensiya ketsa, ularda shunaqa bo'ladi. Ular meni bolamda instinkt kamayadi. Biz abstraktlashib ketyapmiz borgan sari suhbat. Inson o'ziga o'zi javob berish kerak-da, ishoning. Agarda siz kechmayman men sevgi muhabbatimdan desiz, baribir ishoning sizning DNKs farzandingizda ham bo'ladi. U qanaqa ta'sir bo'lmasa u kechmaydi u. Xo'p, yana qaysi his tuyg'u isbotlanmagan masalan ilmiy tomondan? Do'stlik. Do'stlik. O'zaro hurmat, do'stlik. Har kim har qanaqa tushunadi. Masalan, sevgi muhabbatni ham har kim har qanaqa tushunadi. U har kim o'zidan kelib chiqib, o'zi psixologiya ana sizga aytadigan bo'lsam, bitta obyektga subyektiv fikr bildirish. Men umuman boshqacha fikr bildiraman bitta obyektga, siz umuman boshqacha qaraysiz. Ular umuman boshqacha qaraydi. Masalan uchun, uchalamiz umuman bir xil inson bo'la olmaymiz. Robbimiz buni isbotlab ham qo'ygan. Uchalamizni barmoq izimiz hattoki boshqacha, mana sizga isbot. Butun millat qarang-da. Yo, bitta hayotdan bir xil bo'ladi demayapman. O'zi nimadan boshlandi? Boshi. Mana shuncha aytaman, abstraktlashib ketyapmiz. Savolni boshi esdan chiqsa, shuning uchun boshqa qarashdagi odamlar. Jamoa, masalan, siz 300 tolib ayolga dars o'taman deyapsiz-ku? Yo, dars o'taman demadim. Dars o'taman, nimadir sizdan keyin maslahat so'rab keladi-yu. O'shanda masalan 300 ta odamga maslahat berish mas'uliyatini o'zingiz olishdan qo'rqmaysizmi masalan? Balki xato aytayotgandirman deb. Nimaga qo'rqaman? Chunki meni Xudoyim bilan dogorim bor edi-ku. Meni agarda hayotim zo'r bo'lsa, o'zim qoniqsam, men beraman degandim va men bir marta berdim. Savol o'zgartiraman. Sizni holatingiz individual bo'lganda, boshqalarda unaqa bo'lmasa-chi, siz bergan narsa maslahat oilasini buzilib ketishiga olib kelsa-chi, undan qo'rqmaysizmi? Yo'q, qarang. Men shukr qilishni o'rgatsam, misol uchun. Shukr qilish noto'g'ri narsa olib keladi deyapsizmi hozir? U qayerdan bilasiz toshni yaxshi narsa olib kelishini? Men qo'shilaman degan gaplarga. Ya'ni aytmoqchilarki, men tushunishim bo'yicha, ya'ni nolimaslik, hozirgi hayotni nolimaslik va yaxshiroq yashashga harakat qilishing, masalan, deylik, u unaqa qiladi degan narsani olib tashlashga, stabil yashashga chaqirish, har xil yo'llar bilan chaqirishga harakat qilish, bu xohlasang ham nima yomonlikka olib keladi? Masalan, men shu bo'yicha ishlayman. Yomon demayapman-ku. Yo, tushundim sizni. Kim yomon? Umuman mas'uliyatni qisqasam, noto'g'ri ham deb aytganim ham yo'q. Uylanasiz. Xo'p. Uyga borasiz. Mana bu joyim qo'ysangiz bo'ladi masalan. Erkak kishi uylanadi. Masalan. Lekin uyingizdagi xotiningiz faqat nolib yotibsizda. Lekin siz harakat qilasiz, yaxshi yashashga, unga sharoit yaratib berishga harakat qilasiz, lekin qanaqadir nimalarnidir ta'sirida sizni turmush o'rtog'ingiz faqat nolinyapti. Quloqingiz tinchmayapti. Tasavvur qiling-da, keyin siz ertalab turasiz, yana o'sha bashara, buzilgan bashara, nolish, u bu, yaxshi maktabga bermadik, yaxshi bog'chaga bermadik, sen normalni topmayapsan, u bu nolib yotibdi. Siz xuddi shu kayfiyatda ketdingiz ishxonaga. Nima deb o'ylaysiz, ishingizda samara bo'ladimi? Yo'q. O'tirasiz, xayolingiz u yoqda. Onam bilan urushmadimikan, bolalarni urib qo'ymadimikan? Qaynash, to'g'rimi? Именно sizning finansingizga ta'sir qiladi bu narsa. Lekin sizni yoningizda turmush o'rtoq, ilmli bo'lib, o'sha isbotlanmagan narsalar bilan mana bu joyida yayrab,
sizga ishonch bildirsa, men sizga ishonaman adasi, bizda ham zo'r o'xshaydi. Qarab turing, hammasi joyida bo'ladi. Siz bekorga menga turmush o'rtog'i emassiz, men sizni qo'llab-quvvatlayman deb tursa, siz ishga ketasiz, qanaqa ishlaysiz? Tushundim, okay. Orqada, savol yo'q. Orqada siz poddershka qilib turadigan ayolingiz bo'ladigan bo'lsa, ishingiz yaxshi rivojlanadi. Ya'ni siz aytmoqchisizki, ayol kishining o'sha nolishini to'xtatish uchun qandaydir bir ma'lum yo'l yo'riq bor, to'g'rimi? Chaqdamoqchisiz, to'g'rimi? Bor, albatta. Ilm har qanaqa muammoni yechimi bu ilm bilan. Ha, men o'shani so'rayman, o'sha. Qaysi ilm men shu? Tushunyapsizmi? O'shani boyadan beri men savolim oldim. Men hozir zo'r javob berdingiz mana. O'sha boyadan beri shuni tortishyapmiz. Hozir mana konkretni oydinlashdi. Nolishdan to'xtatishni xohlayman men ham, misol uchun. Oilamiz ham xohlaydi, to'g'rimi? Qandaydir yo'l yo'rig'i bormi? O'shani? Ayol kishi masalan borsa, psixolog kursga boradimi? Yo kursi bormi? Yoki sessiyasi bormi? Buni hayotiy tajribalar orqali o'rganish ham mumkin. Kimdandir? Yoki o'zi yiqilib turib o'rganishi mumkin. Yoki bo'lmasa cho'zmayman vaqtni desa, unda normal psixologlar ham bor. Borsa bo'ladi. Bizga hozir qaysidir ma'noda professional bo'lmasa ham, no kichik hajmda ma'lum bir praktika bor edi sizda va o'sha jarayonlardan o'tgan uchun ham man qiziqdi. Endi hozir shu o'rganish jarayonidagi praktika keyslaringiz borligi uchun ham qiziqdi suhbat. Men o'ylayman, agar qanaqadir momentlarda yana chaqiramiz desak, yo'q demaysiz. Chunki umuman psixologiya bu xuddi nimagada psixologiya haqida gaplashish bu o'lmas mavzular deydi-ku. Shunaqa mavzulardan bittasi. Tugamaydigan narsalar. Mana xafa bo'lmang, unaqa injiq. Xuddi shunaqa. Yo'q, men masal qildim. Men so'ramasam, o'shani kommentariyalar shunaqa qilib yozadi. Faqat kulishib bitta fikrni oxirgacha olib ketsak, hech kimga qiziq emas-da u. Ha, tushundim. Advokat diavol rolini o'ynadi, mayli. Yo'q, yaxshi bo'ldi, maza qildim. Rahmat avvalambor, ishonch. Xafa bo'lmagan bo'lsangiz bo'ldi. Yo'q, xafa emasman, nimaga? Yo'q, men o'zim bilmaydigan narsani shunaqa oxirgacha so'rayveraman-da. Agar o'zim masalan javobini bilsam so'ramayman, bularni qattiq qilib bir marta so'rayman bo'ldi, keyin ba'zida inson qalbiga ham quloq solish kerak, aqlni o'chirib qo'yib. Qayerda qalb deb so'raydi, hozir qo'ydi. Rahmat kattakon. Do'stlar, qalbda ham, lekin